assalomu alaykum kundalik turmush tarzida uchrab turadigan ayrim salbiy holatlar sog'lig'imizga jiddiy ta'sir ko'rsatishi tabiiy hol mutaxassislarning fikricha har qanday xastalikning kelib chiqishi avvalo sog'lom turmush tarziga rioya qilmasligi va aksariyat hollarda asab tizimiga bog'liq ekan biroq shuni alohida ta'kidlash kerakki so'nggi paytlarda tibbiyotning barcha sohalari qatori aynan nevrologiya sohasida ham ilg'or zamonaviy uslublar o'zlashtirilmoqda xususan mamlakatimizda ushbu yo'nalishda ko'plab nufuzli anjumanlar tashkil etilmoqda jumladan joriy yilning 18-19 aprel kunlari toshkentda epilepsiyaga qarshi kurashish xalqaro uyushmasi o'zining navbatdagi anjumanini o'tkazdi demak ushbu suhbatimizda mazkur anjumanning ahamiyati dolzarbligi umuman olganda nevrologiya sohasining bugungi ahvoli bu boradagi kasalliklarni davolashning zamonaviy usullari hamda mutaxassisning ayni yo'nalishdagi ba'zi tavsiyalariga e'tibor qaratamiz va shu maqsadda studiyaga toshkent tibbiyot akademiyasi asab kasalliklari kafedrasi professori tibbiyot fanlari doktori zarifboy ibadullayevni taklif qilganmiz xush kelibsiz ushbu anjumanni aynan yurtimizda o'tkazilishiga nima sabab bo'ldi umuman mazkur tadbirga kimlar tashrif buyurdi bilasizmi bu xuddi uh, bir xalqaro olimpiadalarni o'tkazish uchun maqbul davlat izlashadi ya'ni o'sha davlatda de, qo'lga uh, kiritilgan mana masalan uh, sport sohasida yutuqlar yoki boshqa sohadagi yutuqlar albatta e'tiborga olinadi man shuni bir xursandchilik uh, bilan uh, tasdiqlashim kerakki uh, bizda o'zbekistonda o'tkazish uh, masalasi mana bizlar o'sha uh, uh, yerga o'zimizni nomzodligimizni berib ularni mana shu xalqaro ligani keyingi navbatdagi yirik anjumanni o'zbekistonda o'tkazish taklifi bilan chiqilgan gap shundaki e, bu anjuman qaysi davlatda o'tkazilsa o'sha yigirmaga yaqin yirik yevropa davlatlarini eng yetuk nevrologlari epileptologlari o'sha davlatga tashrif buyuradi ular shu davlatga kelib epilipsiya sohasida qo'lga kiritilgan eng oxirgi eng so'nggi ilg'or muvaffaqiyatlari bilan o'zlarini olgan ilmiy natijalari bilan o'rtoqlashadi umuman mazkur anjumanda qanday masalalar muhokama etildi qolaversa mutaxassislarning aynan bu boradagi fikrlari haqida nima deysiz endi man shu yerda bitta narsani alohida tasdiqlamoqchi edim ba'zan xalqimiz orasida epilepsiya bedavo kasallik uni davolab bo'lmaydi bu kasallikni davolashni foydasi yo'q degan fikr yurardi bizlar ajablanib shuncha uh, davolagan bemorlar tuzalib ketgan bemorlar bo'lsada qanaqadir shunaqa fikr hanuzgacha yurardi mana shu dakladlarni eshitib o'tirib biza shu narsaga guvoh gü bo'ldikki hatto rivojlangan davlatlarda ham yevropa davlatlarini xalqini orasida ham shunaqa fikrlar ekan ular nima qilar ekan mana shu xalqaro tashkilotni mana shu ligani e, maqolalari ilmiy ommabop jurnallarda ham chop qilinib epilepsiyaga epilepsiyani sakson foiz holatlarda davolash mumkinligini bilasizmi mana shularni aytib mm -hmm. qanday turlarida qanday davolash muolajani olib borish kerak qanday holatlarda bemorlar o'zini qanday tutishlari kerak qachon mutaxassisga borish kerak qay vaqtlarda tekshiruvlardan o'tib turish kerak mana shu narsalar bo'yicha bu yerda fikr almashinildi epilepsiyaga qarshi kurashish xalqaro tashkilotini prezidenti italiyalik mashhur olim perukka o'zini juda qiziq dakladini e'lon qildi epilepsiyani mana o'n yil oldin besh yil oldin qaysi davlatlarda e, geometrik progressiya bo'yicha o'sib kelayotgan bo'lsa va u yerda to'xtatish qiyin bo'lsa bular o'rgangan o'rganib chiqishdiki bu davlatda o'shanga yetarli dorilar yo'qmi yoki diagnostika usullarini uslublari e, amaliyotga yaxshi tadbiq qilinmayaptimi qarasa hammasi e, bor bugungi kunda aynan o'sha epilepsiya kasalligini oldini olish uni davolash bo'yicha qanday bir usul va uslublardan foydalanilyapti qolaversa mamlakatimizga aynan ushbu kasallikni davolash bo'yicha qanday turdagi bir dori vositalari kirib kelmoqda shular haqida ham to'xtalib o'tsangiz endi mana juda yaxshi savolni ko'tardingiz bundan yigirma yillar oldin ko'p xalqimiz biladi benzanal degan dorini masalan benzanal karbamazepin degan bor <laughs> yo'g'i ikkita dori bor edi epilepsiyani qirqdan oshiq turi bor qanday turi bo'lishidan qat'iy nazar bizlar bemorlarga benzonal tavsiya qilardik bu dori albatta tutxona xurujlarini to'xtatardi lekin borib borib o'sha bolani mana bolalarda o'smirlarda bu kasallik ko'p uchraydi aqli zaiflashib borardi mana man ta'kidlab o'tishim kerakki hozirgi kunda bizni respublikaga yigirmadan oshiq zamonaviy epilepsiyaga qarshi dorilar kirib kelgan ki bunga o'n yil o'n besh yildan oshiq vaqt bo'ldi shu bilan birga <mim> ularni tavsiya qilishga oid tavsiyanomalar e, usullar bo'yicha bizlar malaka oshirish institutida ham toshkent tibbiyot akademiyasida ham mana qolgan tibbiyot institutlarida ham talabalarga ham e, saboq berilyapti malaka oshirishga kelgan vrachlarimizga ham e, saboq berilyapti man shuni mamnuniyat bilan e, aytib o'tishim joizki mana shu yigirmata yirik rivojlangan davlatdan kelgan e, yetuk epilipologlarni ma'ruzalarini bir ming besh yuzdan oshiq nevropatologlarimiz eshitishdi ko'rishdi işte. demak hozir e, bizni e, aholi odamlarimizda shunaqa fikr paydo bo'lmasligi kerakki yevropada demak sakson foiz bemorni tuzatsa bo'lsa ularda yaxshi dorilar ishlatilsa kerak balkim ularni e, dorilari juda e, effektivdir degan fikr kelmaslik kerak uch yil bo'lgan bo'lsa o'sha dorini chiqqanligiga va xalqaro liga bu dorini qo'llash uchun ruxsat bergan bo'lsa uch yildan keyin bu dorilar o'zbekistonga ham kelyapti bizlar ham uni bemorlarga qo'llayapmiz aynan o'sha nevrolog mutaxassislarning bilim va ko'nikmasi haqida gapiryapsiz umuman bugungi kunda o'sha qoniqarli talab darajasida dey de olamizmi bugungi kunda aynan nevropatologlarimizning bilim va ko'nikmasini yani, hozir mana oxirgi yigirma yillikda har bir kasallik uchun xalqaro ekspertlar tomonidan ishlab chiqilgan diagnostika qilish va davolash standartlari bor endi qarang xuddi shu diagnostika o'tkazish va davolash standartlari o'zbekiston sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan o'rganib chiqilib o'zimizni sharoitga moslashtirib shu jahon talabiga javob beradigan qilib ushbu standartlar metodik ko'rsatma sifatida viloyatlarimizni barcha nevropatologlarga barcha vrachlarga tibbiyotni boshqa sohalari bo'ylab u tarqatilgan demak o'sha xorazmda bo'ladimi samarqandda bo'ladimi toshkentda bo'ladimi epilepsiya bilan bemor vrachga murojaat qilsa u diagnozni qo'yish uchun o'sha xalqaro standartni qonun qoidalariga amal qilish kerak yana bir bor ta'kidlab o'taman o'zbekiston sharoitida buni albatta amalga oshirsa bo'ladi keyin shu diagnostika standartlari bo'yicha tashxis qo'ydimi keyin uni ketidan davolash standartlari ko'rsatilgan qaysi turini topding epilepsiyani bu turini topdim demak mana shu turida mana shu dorini san tavsiya qil qaysi dozada tavsiya qilish qancha vaqt berish epilepsiya o'n kun davolab to'xtatib qo'yadigan kasallik emas ba'zi turlarini ikki yil uch yil davolash kerak ba'zi turlari bor besh yil olti yil dori ichib yurishga to'g'ri keladi demak yagona standart bo'yicha hamma davolash kerak ana yani endi ko'z oldingizga keltiring mana shu yagona standart yagona qoida bo'yicha davolasa vrach xato qilmaydi bemor vrachdan xafa bo'lmaydi va viloyatimizdagi bemorlarni shifo izlab toshkentga kelib yurishga hojat yo'q epilepsiya dardi haqida suhbat yurityapmiz umuman ushbu kasallikni kelib chiqishiga qanday sabablar omil bo'lishi mumkin va uni davolash bo'yicha qanday bir tavsiyalarni aytgan bo'lardingiz avstriya vengriya germaniya amerika o'sha uh, uh, angliya uh, davlatlarida yaponiya italiya hamma joyda epilepsiya ko'p tarqalgan sababi uni epilepsiya eng ko'p itiologik omil bor kasallik ya'ni moddalar almashinuvi buzilishi bosh miya jarohatlari o'tkazilgan mana hamma davlatlarda avtoavariyalar bo'ladi avtohalokatlar bosh miya qon tomir kasalliklari yallig'lanish kasalliklari tug'ma tug'ma holatlar sababi juda ko'p bu ham qanaqadir bir epilepsiya kasalligi oldida qandaydir bir qo'rquvni hosil qilgan yana shu nima davlatlarda mana olaylik yevropa davlatlaridagi biza dokladlarni eshitib o'tirib shunda amin bo'ldikki epilepsiyadan qo'rqish atamasi paydo bo'lgan xuddi bir o'sma kasalligidek nimagadeg ana natijada nima bemorlarda shundoq bir vahimali holat paydo bo'lganki demak man tutqona hurujga uchradim demak buni davolash qiyin degan noto'g'ri fikr shakllangan endi zamonaviy davolash usullariga keladigan bo'lsak hozir olimlar nima ustida ish olib boryapti o'sha epilepsiya bosh miya kasalligi bo'lganligi bois uni turlariga qarab mana qaysidir kasalliklar sababli kelib chiqqan bo'lsa xuddi shu kasalliklarni o'zini davolab uni tutqanoq epileptik xurujni olib kelmasligini yo'li ustida ish olib borilyapti keyin xuddi shunaqa epilepsiya kasalligiga olib kelishi mumkin bo'lgan kasalliklarni alohida guruhi tuzilib bu narsa bizda yani, ham bo'lyapti bu bemorlar tekshirilib haligi фaкторы riska deydi ya'ni xavfli guruhlar ajratilib ular um, umumiy amaliyot shifokorlari tomonidan mana e'tibor qiling tor doiradagi mutaxassislar tomonidan alohida guruh qilinib ular dispanser ko'rikdan o'tkazilib turibdi mana qishloq vrachik punktlarini eng yaxshi tomoni yana shundaki xuddi mana shu ish bilan xuddi boshqa kasalliklar profilaktikasini amalga oshirish kabi epilepsiyani ham profilaktikasini amalga oshirish bilan ularga keladigan etilogik omillarni topish bilan aynan qishloq vrachi punktlaridagi umumiy amaliyot vrach shifokorlari shug'ullanadi deylik bular mana shuni to'g'ri olib borsa epilepsiya uchrash darajasi ko'z oldiga keltiring uch uch yarim barobarga kamayishi ko'rsatilgan demak butun dunyoda hozir ellik millionta odamda epilepsiya desa mana buni uchga bo'ladigan bo'lsak o'n yetti o'n sakkiz millionga tushib qoladi aynan profilaktika bilan shug'ullansa aynan o'sha şey epilepsiyaga olib keladigan kasalliklarni izlab topish va ularni davolash bilan shug'ullansa demak siz bosh miya jarohatini yaxshi davoladingizmi ertaga unda epilepsiya bo'lish xavfi pasayadi siz bosh miya yallig'lanish kasalliklarini to'la qoldi davoladingizmi ertaga o'sha kasallikdan kelib chiqadigan epilepsiyani oldini olgan bo'lasiz bosh miya qon tomir kasallarini davoladingizmi ko'z oldiga keltiring o'shandan epilepsiya kelib chiqishi haligi holatini bartaraf qilgan bo'lasiz umid qilamizki ushbu suhbatimiz ko'pchilik uchun foydadan xoli bo'lmadi buning uchun sizga tashakkur men esa eslatib o'taman intervyu ko'rsatuvining bugungi mehmoni toshkent tibbiyot akademiyasi asab kasalliklari kafedrasi professori tibbiyot fanlari doktori zarifboy ibodullayev bo'ldi e'tiboringiz uchun rahmat xayr salomat bo'ling